Men dekalarga rasa yaxshi bo'pti. 30 yil bo'ldi bormaganimga Andijonga. Endi mana shu yo'llar bilan bizga aholiga yo'l ochib berganlarga kattakon rahmat. Tanjonlari sog' bo'lsin. Tinchlik, omonlik, xotirjamlikda hammamiz ashna qilib, intimoqlikda yurishga Allohim nasib qilsin. Hammamiz yaxshi chiroyli bo'lib o'ynab kulib uyetlarni ko'raylik. Ular bizni ko'rsin. Tashkilotchilarning so'zlariga ko'ra, bu kichik avtobuslar qatnovi har 20 daqiqada amalga oshiriladi. Yo'l kira haqi 40 so'mga 110 so'mni tashkil etadi. Yo, o'njoq bilan to'rgami? O'shaga to'xtaysiz mana, pograничта turgan joy. Bo'ldi. Hozirgi kunda chegara nazorat punktlari hali tor. Bular kelajakda kengaytirish kelishilgan ikkita davlat o'rtasida. Bir tomonlama emas, ikki tomonlama kengaytirilgandan keyin yo'lovchi transportiga alohida o'sha zelenый koridor bo'ladi.